Yalnız bolsa da dilge yakın olup görmez. Yokup olsa biz yine bir gün olup görmez. Tayyor değil kayda bolsa acip sırsın o ağır. Biz barını birgelikte barı görmez. Sınav görmez. Abnin yorası damız. Biz tatip görmez. Biz barı görmez. Xalqchil sodda va original dastur borib ko'ramiz. Yana xonadoningiz mehmoni. Assalomu alaykum. Ayni damda biz Namangan viloyatining o'ziga xos jihatlarini yana bir karra sizga ko'rsatish maqsadidamiz. Agar yodingizda bo'lsa, biz o'tgan yili yozgi mavsum boshlanishida Namanganda mehmon bo'lgandik. Chodak, Guliston qishloqlari bizning manzilimiz edi. Aynan o'shanda sizga faol turizmni, ekstremal turizmni qaysidir ma'noda namoyish qilgan edik. Bu safar yana Namanganga nima uchun kelish kerakligini sizga ko'rsatmoqchimiz. Masalan, eng katta sabablardan biri Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanida joylashgan Axskent xarobalari deya bemalol aytishim mumkin. Aynan mana shu ochiq osmon ostidagi muzeyni tomosha qilish nafaqat mahalliy balki xorijlik sayyohlar uchun ham juda ham qiziqarli bo'ladi. Umid qilamizki, dasturni biz bilan birga kuzatasiz, biz bilan sayohat qilasiz. Ana undan keyin o'zingiz bevosita bu yerlarda mehmon bo'lasiz. Ismim Shohjahon Karimov. Bu borib ko'ramiz loyihasi. Boshlaymiz. Axskentning tarixi miloddan avvalgi 3-chi asrlarga borib taqaladi va o'sha paytlarda bu hududlar Farg'ona shahri markazi hisoblangan va Axskent emas, balki Farg'ona shahri deb nomlangan. Milodiy 9-chi asrgacha ana shu nom saqlab qolingan ekan. Undan keyin esa Axskent nomi berilgan. Qadrli do'stlar, biz ko'proq ma'lumotga ega bo'lish maqsadida aynan mana shu Axskent muzeyining ilmiy xodimi Rustam aka suhbatga tortdik. Aka, avvalo vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Rahmat sizga ham. Miloddan avvalgi 3-chi asrda Farg'ona shahri deb nomlangan bu yer qadimgi Farg'ona davlatini poytaxti markazi bo'lgan. O'sha davrda bu shahar yer maydoni 400 gektardan oshiq bo'lgan. Hozir mana yonimizda turgan Sirdaryo, mana shahar uyon boshidagi Sirdaryoni eski o'zani bu yerdan 500 metrcha nariroqda o'tgan. Bu asrlar o'tishi natijasida asta-sekinlik bilan daryo o'ng tomon sohilni yeb oqishi natijasida shaharni 30 gektar yerini suv yuvib yuborgan. Yuvorishi natijasida undan tashqari bu tomonga aholini kirib kelishi natijasida hozirgi kunda 70 gektar atrofida saqlanib qolgan. Endi miloddan avvalgi o'sha 3-chi asrdan to milodiy 7-chi asrgacha bo'lgan oraliqdagi tarix, tarixiy hujjatlar, yozilgan kitoblar bizda saqlanib qolmagan. Miloddan avvalgi 128-127 yillarda bu yerga Xitoy diplomati Chijan Tsan degan odam kelgan. Chijan Tsan degan odam kelib bu yerni Farg'ona shahrini o'z ko'zi bilan ko'rib
haqiqatan ham Sirdaryoni o'ng sohilda tepaliqda joylashganligi, yer maydoni 400 gektardan oshiqligi, 200 ming atrofida aholi yashashligi to'g'risida o'zini tarixiy manbasiga, kitoblariga yozib qoldirgan. Bu yerdagi yashagan ota-bobolarimiz juda ham aqlli va bilimli bo'lishgan, ayniqsa o'rta asrlarda eng o'sha rivojlangan davr hisoblanadi. 10-11, 12, 13 asrlarda atrofdagi tog'lardan va shu shahar atroflarida ilgari rudalar ko'p bo'lgan. Bular shuna qilishganki, rudalari qazib kelib, rudalari ajratishni ham bilishgan. Temir rudasi alohida, mis rudasi alohida, alyuminiy rudasi alohida, oltin, kumush, kovalin rudasi alohida hamma narsani ajratishni bilishgan. Ana shu temirchilar mahallasida agar tarixda sizlar eshitgan bo'lsalaring, Damashq qilichlarini shu yerda yasashgan. Endi bu yerda nafaqat temirchilik, balki to'qimachilik, shisha sozlik, kulolchilik, zargarlik, shunaqangi hunarmandchilik ham yaxshi rivojlangan. Muzeyga chiqadigan bo'lsak, hammasini ko'ramiz. Endi chiqsak bo'ladi. Albatta. O'sha ashyolar bilan, dalillar bilan ko'rib suhbatlashsak. Bu yerda 13-chi asr boshlarida yashab o'tgan aholini yashash uyini qoldiqlari. Xo'p, yoki bir hunarmandni yashash uyini qoldiqi hisoblanadi. Endi mana o'rtadagi chuqurni ko'ryapsiz-da mana. Mana shu o'rtadagi chuqur 10-chi asrda qilingan o turbani ko'ryapsiz, sopoldan yasalgan turbani ko'rsatish uchun turpog'i olingan, ochilgan bu yoqqa. 10-chi asrda yer ostidan 5 metr chuqurlikda tunnel qilib qazib, Koson soyidi soyidan 16 kilometrdan ichimlik suvini olib kelishgan. Qoyilik. Koson soyidi. Endi qarang, 10-chi asrda albatta temir turba bo'lmagan, plastmassa turba bo'lmagan, asosan bular loydan sopol turba yasashgan. Sopol turbaning uzunligi 1.20-1.30 bo'lgan. Shu 1.20-1.30 bir-biriga ulab turbalari 16 kilometrdan ichimlik suvini tortib kelishgan. Atrofini o'sha davrdagi pishgan g'ish bilan arka qilib burib kelishgan. Hali Yevropa g'arb uyg'onmagan bir paytda. Hali uncha-muncha olimlarning aqli bu narsaga yetmayotgan paytda oddiy xalq, oddiy aholi shu ichimlik suvini quvurlarini tortib kelgan. 16 kilometrdan. Endi qarang, o'sha 10-chi, 11-chi, 12-chi, 13-chi asrlarda eng o'sha rivojlangan davr hisoblanadi Axskentda, sababi o'sha paytda Ahmad al-Farg'oniy buyuk matematik olib chiqqan davr bo'lgan. Voho tomonidan al-Xorazmiy, Beruniy, Ibn Sino, Zamaxshariy kabi olimlar chiqqan davr bo'lgan. Demak, bu yerda yashagan bizning ota-bobolarimiz ham ancha aqlli va bilimli bo'lishgan. Bular shunaqangi hisob-kitobni to'g'ri olishganki, o'lchovda uzunligi to'g'ri olishganki, yer ostidan qazib ketayotib turib 1 santimetrga ham adashmagan. Agar adashib ketishgan bo'lishganda, bular qazib borayotib yo chust tomonga yoki Namangan shahar tomonga qarab burilib ketib qolishi mumkin edi. Bular hech qanday ikki tomonga ham burilmasdan o'sha belgilangan joydan, o'lchangan joydan aniq chiqishgan. Endi qarang, Axskentga ichimlik suvi kelgandan keyin bu Axskent shahrini hamma tomoniga yer ostidan taqsimlangan. Taqsimlab bu hozirgi ko'rayotgan bu turbamiz, ya'ni quvurimiz bu bitta liniyasi, bitta bo'limi. Bu asosiy quvur emas. Mana shu qoldiqlar bu asosan o'sha xonalar, ustaxonalar. Albatta. Hozir mana bu joyda pishgan g'ishtdan qilingan zinani ko'ryapmiz. Mana shu pishgan g'ishtdan qilingan zina orqali yer ostiga tushib mana bu turbadan kelgan suvdan olib chiqishgan. Turbadan kelgan suv yer ostida hovuzga quyilib, hovuzda tingan. Agar bir shoxshaba oqib kelgan bo'lsa, bir kishi doim ay shoxshabani olib turgan, tozalab turgan va keyingi quvurga qarab kirib ketgan. Ana shu hovuzdan keyin ichimlik suvini olib chiqishgan. Iste'mol qilishgan.
Bundan tashqari mana bu joyda ikkita zovurimiz bor, ya'ni chuqurimiz. Mana bu chiqindi tashlaydigan chuqur bo'lgan ekan. Birorta odam o'zini uyidan chiqqan chiqindisini shahar ko'chasiga olib chiqib tashlamagan. Agar tashlaydigan bo'lsa, katta jarimaga tortilgan. Zovurdagi chiqindilar qayerga ketgan ekan? Zovurdagi chiqindilar asosan chirindiga aylangan, sababi u paytda mana ximiyaviy narsalar bo'lmagan, masalan, baklashka deymizmi, salafan deymizmi, qog'oz deymizmi, asosan u paytda pochta bo'lgan bo'lishi mumkin, supurindi bo'lgan bo'lishi mumkin, daraxt barglar bo'lgan bo'lishi mumkin. Shundoq ham u chirindiga aylangan. Agar to'ladigan bo'lsa ham, bu ichidagi chirindini olib, shahar tashqarisidagi dehqonchilik qilinadigan yerlarga olib borib tashlangan. O'g'it sifatida foydalanilgan. Xuddi shunday xonadonlar o'rinlarimi? Shu, bu tarafda arxeologlarimiz tomonidan qazishma ishlari olib borildi. Hali yana olib boriladi. Bu hali oxiriga yetgani yo'q, ozgina ishi bor bu yerda. Olib borilgandan keyin ular o'sha domlalarimiz bitta chiroyli xulosa qilib berishadi. Shu xulosaga qarab. Ha, balki buni tagida ham qanaqadir sirlar bo'lishi mumkin. Hali oxirigacha ochilmagan, loylar yopib qo'ygan buni. Albatta. Shuning uchun bu yil yana kavlash ishlari olib boriladi. Qadrli teletomoshabinlar, aynan o'sha oxirigacha qazishma ishlari olib borilmagan yerni ham ko'rsangiz, o'zi devorlari yoki qandaydir bir ustunlar alohida chiqib turganiga ko'zimiz tushyapti. Haqiqiy bir katta tarix bor ekanda bu yerda va o'rab to'g'ri qilingan ekan. Albatta. Buni himoya qilish, saqlash maqsadida o'ralgan. Bir so'z bilan aytganda, aynan mana shu yerga keladigan sayyohlar chindan ham aynan o'sha davrlarga miloddan avvalgi 3-chi asrdan boshlab milodiy 9-chi 10-chi asrlarga qaysidir ma'noda sayohat qilgandek bo'ladi va bu yerda Rustam akaga o'xshagan ilmiy xodimlar sizga hamrohlik qilib barchasini so'zlab berishga tayyorlar. Shunday ekan, qadrli do'stlar, barchangizni Namangan viloyatiga, Axsikentga taklif qilamiz. Keling, ochiq osmon ostidagi muzeyni o'z ko'zingiz bilan ko'ring deymiz. Biz bu yerda Gulqishloq mahalla fuqarolarini mana shu daryo bo'yiga dam olish zonalari qurishgan va yashagan aholi. Aha. Chiroyli qilib, bu yerda uy mehmonxonalari tashkil qilingan. Uy mehmonxonalari ham tashkil qilingan. Hozir daryo bo'yiga tushganda ko'rasiz o'zingiz. Ko'rib, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir birgalikda tomosha qilamiz. Qadrli teletomoshabinlar, Rustambek aka, biz yana qaysi jihatlarni ko'rsak bo'ladi Namangan viloyatini, To'raqo'rg'onni yoki shu Sirdaryo atrofini deganimizda, keling, yaxshisi men sizga hamrohlik qilaman. Juda ajoyib manzillar bor dedilar va shunday bir daryo bo'yiga olib tushdilar. Cho'milish mumkin emas deb tepada yozib qo'yilgan alohida. Bu mahobat. Qarang, qanday oqishini. Daryoni chiroyligini. Demak, mana shu daryo bo'yida yashaydiganlar xonadonlarda mehmonlarni kutishadi. Albatta. Qayerlardan keladi endi dam oluvchilar? Bu yerga Andijon, Farg'ona, Namangan o'zining aholilari kelib dam olishadi daryo bo'yida. Shuning uchun men hozir Buxoro, Samarqanddan ham kelishdimi? Buxoro, Samarqand. Assalomu alaykum. Siz xonadon egasisiz. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Shohjahon men ismim. Biz mahalla telekanaldanmiz. Borib ko'ramiz degan ko'rsatuvimiz bor. Yaxshi. Turistik manzillar, obyektlari ko'rsatamiz. Uyingizga mehmon uyib qo'ygansiz. Ha? Hozir mana Samarqand, Buxorolardan ham kelishdi, deyshyapti. Buxoro, Samarqandga kecha dam olib ketdik. Juda yaxshi. Bellar yotib, xulos. Endi so'raganning aybi yo'q. Daryo bo'yi. Kelgan mehmonlarga alohida tushuntirasizmi xavfsizlik qoidalarini, chiqindi tashlamaslikni, zarar yetkazmaslikni? Birinchidan, o'sha tabiatga zarar keltirmaslik uchun plastik qilmasin, narsalarni salafonga tashlab, bir tomonga qo'yinglarni tushuntiramiz hamma bizlarga. O qayiqlaringiz bor ekan o'zingizda. Shuning naqalarni tashkil qilganmiz. Bemalol odamlarni aylantirib kelasiz. Qarjig'imni chiqarib, aylantirib, tepalarini
Judayam ajoyib. Rustambek aka qayerga boramiz? Hozir biz mana bu Axskentni yon bag'rlarini, eski qala devorlarini daryo bo'yidan tomosha qilamiz. Juda ham chiroyli, mahobatli ko'rinadi. Shu tomonga qarab hozir suzamiz. Yaxshi, ketdik endi. Qaysi biriga? Bunga, mana shunga. Mana shungami? Hoppa. Hoppa. Keling. Qadrli do'stlar, demak, Sirdaryo bo'ylab harakat qilyapmiz. Suv ancha loyqa, chunki menimcha tog'li hududlarda yomg'ir yog'gan. To'g'ri, kecha kuni tog'li hududlarda yomg'ir yog'di, shuning ta'sirida suvlarimiz ozgina loyqa bo'lib turibdi. Aslida juda ham tiniq oqadi Sirdaryo bu yerlarda ham. Ha, tushunarli. Siz yaxshi bilasiz, Sirdaryo bu Norin va Qora daryolarining o'zaro qo'shilishi natijasida paydo bo'ladigan daryo hisoblanadi va Sirdaryoning boshlanishi Andijon viloyatini Baliqchi tumaniga to'g'ri keladi geografik jihatdan. Mana shunaqa. Bu yerda aynan mana shu kabi so'rlar tashkil qilingan. Qadimiy devorlarning o'rni, qarang, qanday mahobatli baland ko'rinadi bu yerdan. Qancha baland bo'lgan ekan? Albatta. Va buni ham qanchasi cho'kkan hali? Ha, bu hali yomg'irlardan, qorlardan u pasaygan paytda hozir. Ochig'i, To'ra qo'rg'onni yoki Axskent hududidagi tumanlarni men bunchalar turistik salohiyati boy deb o'ylamagandim. Endi hozirgi dam olish joylarini ko'rdingiz. Mana shu dam olish joylarida mana bu yerlarga ham, mana shu yerlarga bo'lsa, bundan ham go'zalroq, chiroyliroq bo'ladi. Hozir bir vaqtning o'zida bir necha 100 kishini qabul qilishi mumkin ekanda, mahalliy aholini o'zi. O'zi, albatta. Ajoyib. Bu Axskentda daryo bo'yiga qurilishida ham bitta ma'no bor. Sababi shaharni himoya qilish uchun bu daryo ham ancha qo'l kelgan. Uncha-muncha dushman kelib birdan shaharga hujum qila olmagan. Sababi bu daryoni ko'ryapsiz. Shaharga kirish uchun albatta birinchi daryodan o'tish kerak. A daryodan o'tgungacha bu shahar o'zi tayyorlanib bo'ladi hujumga, qarshi hujumga. Shuning uchun daryoni strategik tomondan ahamiyati juda ham katta. Bevosita mana shu Sirdaryo va Axskentni Bobur Mirzo bilan ham bog'liq tarixi bor, to'g'rimi? Albatta, Sirdaryo bo'yida deb Bobur nomi asarlarda juda yozib. Ismingiz nima edi? Nomonjon. Nomonjon aka zo'r xizmat yo'liga qo'yibsiz. To'g'risi, bu faqat sizda emas ekan, bu shu yerdagilarda o'zi mana shu bizda birinchi bizda chiqqan, keyin bularga ham tavsiya qilib, mana shu choyxonaga bitta qo'ydik, shunaqa-anaqa. Shu qayiqlarda. Butun mahalla deyarli daryo bo'yiga shunaqa dam olish joylari qilgan. Siz masalan bir o'zingiz nechta mehmonni qabul qila olasiz bir vaqtda? Bir vaqtda 100 tagacha. 100 tagacha mehmonni qabul qila olasiz. Nima sharoitlar bor mehmonlarga? Sharoitda bizda endi produkt taqib kelishadi, bu yerda yeb ichib o'zlari shashlik qilib, tabiatda ko'rib, nima qilib, qozon, o'choq, qo'ra hammasi beriladi. Nechidan nechigacha kirish mumkin? 7lar 7dan kechqurun 7 gacha. So'ri beriladi shu. Bitta so'ri beriladi. Odam boshigami yo umumiy so'rin narxi? Odam soniga olinadi. Bitta keladimi, to'rtta keladimi, o'nta keladimi shu odam soniga. Odam soniga. Nechi pul odam soniga? 10 ming. 10 ming so'm. Qadrli do'stlar, 10 ming so'm bitta odamga bo'lsa, 10 ta og'ayni kelsa 100 ming so'm. 12 soat vaqt. To'g'ri bor, adlini o'zini taomlar tayyorlab oldiga olib borib beradi. Ular turmaydi, choy, poy, salat, palat, qanasini tayyorlab yoniga qo'yib, sharoitlarini qilishadi. Mavsum qachondan qachongacha? Bizdan o'sha maydan to sentyabrgacha. Sentyabrgacha. Lekin alohida ta'kidlanar ekan, daryoda cho'milish mumkin emasligi.
Ich bilasizmi xayolimga birinchi nima keldi? O'chiringlar kameralarni. Bo'ldi, qolamiz, dam olamiz demoqchi bo'ldim. Lekin ish. Aka, rahmat sizga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xizmatdamiz shu yerda. Rahmat, aka. Mehmonimiz bo'lingiz. Rahmat. Biz barchani Namanganga taklif qilamiz. Axskent tushuna ko'rasiz. Axskentni tarix bilan tanishasiz. Undan keyin piyoda, qadrli do'stlar, Axskent ochiq osmon ustidagi muzey bilan Nomonjon akaga o'xshagan tadbirkorlarning turistik obyektlari orasida taxminan bir 700-800 metr, borgani 1 km masofa bor. Piyoda 3-5 daqiqada yurib, sekin tushib olasiz. Kishi boshiga 10 ming so'mdan mazza qilib dam olib ketasiz. Ham tarix ko'rasiz, ham shunday zamonaviy turistik obyektlarda hordiq chiqarasiz. Aka, rahmat sizga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, omon bo'ling. Biz esa davom etamiz. Ruxsat bersangiz, mana Akmaljon bitta tadbirkorimiz, mana shu joyda daryo bo'yiga bag'am dam olish joylarini qilishgan. Endi men yangi kelgan turistlarni kutib olsam, ular bilan tushuntirish. Rustambek aka, rahmat sizga. Katta yordam berdingiz. Salomat bo'ling, mikrofonimizga yetsangiz. Sog' bo'ling. Rahmat aka, sog' bo'ling. Rahmat. Aka, charchamaysizmi? Omonmisiz? Endi sizga taqamiz shuni. Suhbatni qayerdan boshlaymiz? Do'ramiz, bu yerda hamma joyda suhbat qilsanglar degan joylar, xudo xohlasa. Hoy, juda shinam, bahavo joylar qilib qo'yibsiz. Tarafga o'ting. Ajoyib. Endi Akmalxon aka, nechta mehmonni qabul qila olasiz? Qanaqa rejalar? Nima xizmatlar yo'lga qo'yilgan? Hozirgi holatiga xudo xohlasa bir 150 ta 200 ta mehmonni qabul qilamiz. Rejalar xudo xohlasa juda katta. Mana bu yerda loyiha hozirlari chiqarilgan. Endi hozir dokument ishlarini bitta-ikkita kamchiligi bor edi, ularni rostlayapmiz, kamini to'g'rilayapmiz. Juda katta loyiha qilibsizda, haqiqatan. Katta loyiha. Yosh bolalarga, ayollarga, erkaklarga hammasini alohida-alohida qilib, har tomonlama haligi bir chiroyli ta'minotini qilib, rejasini qilganmiz. Xudo xohlasa boshlaymiz bu ishlarni ham. Tamlab qo'ydim. Endi salatni ham o'zim qilib beray deb kelyapman-da. Ye zo'r bo'lardi shu. Hozir tortinib turgandim shu hayotimni pichoq bilan sabzavot artgan odam emasman. Endi demak, sayyohlarga mana shunaqa xizmatlarni ham yo'lga qo'yib qo'ygansiz. Albatta. Qoyil, yana bir narsa e'tibor berdim. Akmalxon aka ovqat pishirayotganlarida bir narsa suvga sal oqib ketsa ham darrov olib, maxsus bitta salafanga solib, yigitlarni ham suvga oqmasin deb turibdilar. Shunaqa qilmasangiz bo'lmaydi, tabiatga ziyonimiz tegmaslik kerak birinchi o'rinda. Haqiqatan ham quyosh botishni boshlayapti. Quyosh botgani sari atrof muhit yana ham go'zallashib, yana ham chiroylilashyapti. Men kelgan odamlarni ko'rib, hali o'zimni oshnalarim unga maqtanamanda, London deyman. Londonga borgan odam ham bir 10 ta 15 ta rasmga tushadi, beda 50 ta 60 ta rasmga tushadi. Birikmatni sanaganman endi. Osh qanchada tayyor bo'ladi, xudo xohlasa? Osh 12 minutlarda tayyor bo'ladi, xudo xohlasa. 12 minut. 12 minut u 17 sekundlarda tayyor bo'ladi, deymizda. Oshimiz tayyor bo'ldi, qadrli do'stlar. Hidi dimoq qurildi-yu. Endi Akmalxon akadan Akmalxon aka, bu Namanganni qanaqa oshi desam, bu Namanganni Shahanshoh oshi dedilar. Nega Shahanshoh deb so'raganimda, To'raqo'rg'on tumanida Shahand qishlog'ida yashaymiz biz va biz odatda mana shunday osh tayyorlaymiz. Bu palovni Shahanshohi dedilar.
qardoyim bir stressda yuradigan insonlar havas qilishyapti. Menga kerak-da shudam deyishyapti. Ha, sizga kerak. Sizga ham kerak. Hammaga kerak. Namangandamiz, To'raqo'rg'on, barchangizni taklif qilamiz. Shahanshoh osh. Buni rostdan ham kelib yeb ko'rish kerak ekan. Boshlovchi har qancha maqtagani bilan kelib yeb ko'rmasa bir tin. Qadrli do'stlar, muhtaram teletomoshabinlar, mana shu nuqtada bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Siz mahalla telekanalda Borib ko'ramiz turistik shousini tomosha qildingiz. Ismim Soqjixon Karimov. Agar rejangizda sayohat bo'lsa, taqvimga eng avvalo mamlakatimizning eng go'zal go'shalarini kiriting. Xususan Namangan viloyatini, To'raqo'rg'onni va aynan Shahand qishlog'idagi mana shunday dam olish oromgohlarini. Va Akmalxon akam oldilariga kelsangiz, Shahanshoh osh pishirib beradilar. Bu sizga havola qilmoqchi bo'lganlarimiz edi. Omon bo'ling. Qani? Biz yana bir kun qolib ko'ramiz. Tayyor turing, qayda bo'lsa ajib sinovlar. Biz barini birgalikda borib ko'ramiz. Sinab ko'ramiz, xalqning yorasidamiz. Biz tatib ko'ramiz, biz borib ko'ramiz.